Assalomu alaykum, mani muxlis batishlar. Mana pasportga kolonkalar odam bo'yi, odam bo'yi. 500 mingdan 3 milliongacha bo'lgan kolonka beryapman. Kattaligini ko'ryapsizlarmi? Uy bo'yi, uy bo'ylari bor. Telefon sotadigan joyim bor-u, shaka kelaverasizlar 571 ga. Yangiliklar вообще fotolanishib. Man barda Fayzbek bor ekan, yangilikdan to'xtamayman. Birinchi man boshlaganman, birinchi mana man bugundan boshlayapman. Endi bundan bari kimlardir qiziqadi, lekin man birinchisiman. Mana telefon nomerim, ko'ryapsizlar, kelaverasizlar. Kolonka ham beryapman. Kolonka ham hozir minglab ko'rsataman. Mana odam bo'yi. Ko'ryapsizlarmi? Odam bo'yi, вообще katta. Minglab kolonkani, fatalashdim. Kolonkalarga kelaverasizlar, bitta pasportga kolonka 500 mingdan 3 milliongacha bo'lgan, oldindan to'lovi yo'q. Kelaverasizlar. Turini ko'ryapsizlarmi? Kelaveringlar. Bitta pasportga kolonka ham beryapman, telefon ham beraman.